Qachon istasini bilmayman, ha, ikkomiz sizning xonangizda bir chetda gaplashgan. Meni ishlayapman. Sizga u gapni gapirganim. Muhammad deb Bekzod dedi, qo'l qo'ymayman, agar men yo'q edim, falishga mening rasmimni qo'yganligimdan qochib ketdi dedi. Keyin men savol berdim, u o'zi-ku, men tayoq yedim, meni 3 aka urdi deb sudga berib o'tiribdi. Men yaqinlashganim yo'q ekan. U qaysi falishga dedi. Do'stim dedi, men sizga hech qachon yolg'on gapirmaganman, yaxshi. Mana shunday ishlayapman, men shunday qo'l qo'yib olib kelgan ekansan dedim. Yozgan bo'lsam, qo'l qo'ygan bo'lsam dedi, Xudodan topaman. Birinchi dedi. Kim aytdi? Zayniddin Boymurod aytdi. Ikkinchisi dedi, ekspertiza hamma narsani aniqlaydi. Ana shuni ekspertizaga beramiz. Imzoni ekspertizasi bor, imzo kim qo'ygani kelib chiqadi. Gapni eshitdi. Chaqiriq qog'oziga qo'l qo'yganmisiz? Yo'q. Bo'ldi. Men ham ko'rmaganman. Gapni eshitdi. Xudo borib ochgan. Ko'rganimiz yo'q. Xonada turibdi. Bizlarga chaqiriq qog'oz kelyapti. Shu ishlarni bermaysiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Shu narsa kerak edi. Shunday sog' bo'lasiz, rais bu. Lekin odamlarga siz bunaqa muomala qilishga bilmadim. Qanaqa haqlisiz tushunmadim lekin. Kerak joylarga beraman o'zlar.
Ficou só para vocês. Opa! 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 Başka nasıl yapacağım? O mahallede şurada iş var da. Ya bu kuyularda böyle bir güzel yok. Bu var mı? Başka bir meyve çıkartıyor. Vallahi hükümet yuvarlak bir yerlerinde çoğalan bir bunu zaten böyle bilmiyor. Vallahi hükümetimde farklı bir olsun. Ne var? Bu var. Hükümetimde köylerinde çoğalan bir. Bu hükümetimde reis gel. Reis gel bu şekilde bitiriyor. Yok bir yani yok. Yani bu
Mashinada mana necha marta uyingizga bordi. Sudga bormayman dedingiz, to'g'rimi? Xo'sh, Bormayman men dedingiz. borib o'tir. Gapni eshitdim. 183-modda mana men sudga chiqardimmi? Men borib gapni eshitdim. o'tirib. Mayli, bo'lasizlar. 183 man sudga chiqardimmi? Ishchilar jarima qo'ydimi? Qo'ydim. Uni siz bordingiz, viloyat sudga bordingizda bekor qilib keldingiz, to'g'rimi? Undan keyin tergovga o'tkazdingiz. Tergov nechinchi modda bilan uyingga yana qaytarib berdi? Yigamiz birga qanday men birga ishlaganim bilan hamma hujjatlar bu javobini beradi. Sudga bormadingiz deyapsiz. Menga telefon qilib akang chiroqchida bo'lsa qaytdi. Sud qaytarimni qoldirimni sud deyapsiz. Siz menga telefon qilib akang qayerda chiroqchida qaytsin bugun sud qoldirildi deb shundan keyin sud bo'ldimi? Qachon? Qachon bilmayman. Ha, ikkomiz sizning xonangizda bir chetda gaplashgan payt meni ishlayapsiz. Men sizga u gapni gapirganim. Bekzod bilan urushdik. Bekzod bilan qarindoshimizni qo'zg'adingiz. Nima deb qo'zg'adingiz? Mayli, qo'zmagan bo'lsa sizdan bu yerda nima deb qo'zg'adingiz? Aytingda, mana shunday qilding. Bekzod mana shunday qo'zg'ading. Bekzodning akasi Bingman. Xo'p. Ana shu aytdi, ichasikoy qilib yuribdi deb qo'yib turgan ovozdan chalib, men Bekzodga nimaga unday deganda, "Ay deb qoldim, ichasikoy qildi" dedi, to'xtab bitta gap. Shundan bu yerda janjal bo'ldi. Masalan, o'zingizdan kech kelgan, masalan, nimadan jo'natdingiz? Men chiroqchi deydim. Ha, siz chiroqchi, yordamchilaringiz jo'natdingiz. Keldi bu yerda hamma janjallar bo'ldi. Kecha men chiroqchiga bordim, uy qamog'i bo'yicha boshliq mandobni topdim. Mandobning kattasi bor ekan, Nurbek aka. Nurbek aka menga hamma hujjatlarni ko'rsatdi. Muallif dedi, "Ey bo'lgan" dedi.
Muhammadiy Bekzod dedi, qo'l qo'ymayman, agar men yo'q edim, falshga mening rasmimni qo'ygan degandan qochib ketdi dedi. Keyin men savol berdim, u o'zi-ku men tayoq yedim, meni 3 aka urdi deb sudga berib o'tiribdi. Men yaqinlashganim yo'q ekan. U qaysi falshga dedi dedim. Bilmasam dedi, ko'rganliklari haqida dedi, turdi qilib Abror degan yozuv bor dedi. Boymurod Zayniddin dedi, ikkovi ko'rganlik to'da ana chiqarib topdi dedi. Bayramda bizim janjal qaysi bayramda? Futbolda janjal men bormidim. Bayramda Men bormidim. Ya futbolda yo'q edingiz, yordamchilar jo'natdi. Bayramda bor edim. Bayramda. Navro'z bayramida. Bor edim. Kim janjal Bekzod kim janjal qiladi? Bekzod yo'lda turgan, sizlar keldingizlarda, sen bu yerda nima qilib yuribsan? Sen uy qamag'ida qamalgan bo'lsang, deb janjal qilgan. To'g'rimi? Endi qarang, to'xta. Men keyin mana Nurbek ministrga savol berdim. Nurbek aka dedim, bular shoshma. To'xta. Shu kungi holat bo'yicha men bildirib beribmanmi? Bildirib beribsiz, to'xta. Haqiqatan shu yerda Navro'zda yurganligi uchun video syomkalari bilan qilib berganmanmi? Video syomkani ko'rsatmadi, bildirib beribsiz. Endi oxirigacha eshitingda. Bir minutgacha. Menda ham bor bu. Bir minut. To'g'ri, rahmat otangizga bildirib beribsiz. Keyin ikkita dedi, turdi qilib Avror bilan dedi, Boymurod Zayniddin dedi, yurganligi haqida dedi, qog'oz bergan. Bozorda? Shu Navro'z bayramida yurganligi bo'yicha men dalolatnoma qildim. Haqiqatan Boymurod Zayniddin turdi qilib Avror haqiqatan ko'ruvdi. Mana men oldimda turuvdi deb haqiqatan bu dalolatnomaga kiritib, shuni kim yozib berdi shuni Zaynlar? Men turdi qilib Avrorga telefon qildim. Aka, nima uchun shuni yozib bergan to'g'rimi dedim. Osmonda Xudo bor, bola chaqam bor. Men shuni yozgan bo'lsam dedi, lekin dedi qo'l qo'yib berganman dedi. Yozgan bo'lsam dedi, bola chaqam bor dedi. Men o'zim bilan bo'lsam, Boymurod Zayniddinga chiqdim. Mening o'rtog'im bular. O'rtoq dedim, yaxshi ko'p. Bitta masala bo'yicha bitta inson so'rayman, faqat to'g'risini aytsan. Alloh yo'lida dedi. Do'stim dedi, men sizga hech qachon yolg'on gapirmaganman, yaxshi ko'p. Mana shunday qilib, nima uchun qo'l qo'yib yozib bergan ekansan dedim. Yozgan bo'lsam, qo'l qo'ygan bo'lsam dedi, Xudodan topaman. Birinchi dedi. Kim aytdi? Zayniddin Boymurod aytdi. Ikkinchisi dedi, men Akram uchastkasiga aytdim, men ko'rganim ham yo'q, men aralashmayman, meni qo'shmangizlar dedim. Keyin Bekzod telefon qildi. Bekzodga men bilmayman ishni san dedim, lekin uni Akramning o'zi qilgan dedi. Agar shuni haligi Boymurod Zayniddin yigit o'zamazdan u keladi, ketdan ko'rsataman, uchrashtiraman. Ana shu gapni aytmagan bo'lsam, osmonda Xudo bor, men Xudodan to'g'ri. Kim yozgan? Bo'lma, menga savolim tuga. Kim yozgan? Kim qo'l qo'ygan ekan? Zaynab qo'lon qo'yganim yo'q, yozganim ham yo'q dedi. Ana shuni, mana shu ekspertizasi bor, imzo, keyin qo'l qo'yish ekspertizasi bor. Ekspertizaga olib boramiz. Kim qo'l qo'ygan, kim yozgan bo'lsa, o'zi shunday gap qilaman, mening yozganim yo'q deb. Gapni eshitdim. Ekspertiza hamma narsani aniqlaydi. Ana shuni ekspertizaga beramiz. Imzoni ekspertizasi bor, imzo kim qo'ygani kelib chiqadi. Tushundingmi? Buni ham ekspertiza. Bu uni ekspertiza beradi. Ekspertiza ber. Bo'ldi, ber. Bu imzo kimniki? Qaysi imzo? Sagday Elbekniki, Qambar Akramniki, Baratov Sarvardniki. Aniqmi? Aniq. Sarvar. Sen Xudodan qo'rqmadingmi? Qanday Qaysi nima? Mana bu 5 ta dalolatnoma. O men borganman. Hammasini menda mana guvohisi bor. Menda video syomkasi bor. Har bitta sizning uyingizga borganning, sizga men aytganimning hammasi mana telefonimda video syomkasi bor. Bu. Siz o'ylab o'tmang. Mayli, siz tegishli joyga murojaat qilavering. Men ham mana tegishli joyga murojaat qilaman, gap eshiting. Mana menda hammasi o'ylab o'tmang. Hamma sizga borganim, qachon borganim, kim nima qilgan, men hammasini video syomka qilaman. Qilganman sizda. Siz ham video syomka qilgansiz. Siz ham qilgan. Uy qamag'idagi insonni qishlog'im Sho'rvozor faxarida yig'inda raisi bo'lib, shu yerda uchastkoy ishlaysiz. Lekin Sho'rvozor mahallasida yashayotgan Ahmedov Muhammadiy Bekzodning uy qamag'iga qamalganini men bilmayman degan gaplaringizdan turibdi. Uchastkoy bo'lib turib, shuni qamalganini nima uchun o'zingiz sudga hamma ishini olib chiqib berasizlarki, men telefon qilib, aka mana bu qarangki, mayda janjal qilyapti komandir bo'lganlar. Kep qaradikmi? Kep qaradikmi? To'xta.
Menga birinchi men unga ega emasman. Uning ha yuqorida egasi bor. Xo'p. Shuni tan olasizmi birinchi aytgan gapim? Qanday nima? Men sizga ish joyida edim. Komandir bor, men ish joyidaman. Muhammadiy Bekzod borlar shu yerda nima qilib yurganmish? Sizdan iltimos, uy qamog'idagi odam futbolga o'yinga borish mumkin emas dedim. Lekin dedim, Abdumannob Melisa dedim, men sizga aytgan yuqoridagi dedim. Mening jiyanimning uyiga borgan. Uy qamog'idagi odamni ko'rgandan sen uydamisan degan. Hamma uydaman. Ha bir tekshirib keldik degan. Sen ham chuqur futbolchilarga, to'ylarga borsang bular ustidan kelgan. Lekin jiyanim aytganki, qilma ochiltash. Siz nima uchun meni tekshiryapsiz? Muhammadiy Bekzod tekshirmaydi. Men uni tekshirdim, uydaman deyapti. Bu uyda janjal. Bu yerda janjal bo'layotgan. Keyin men sizga aytdim. Mana kimdan tekshiring. Siz men chiroqchidaman dedingiz. Ha odam jo'nataman dedingiz. Janjallar hammasi tugagandan keyin elbitlar degan. Lekin ana shu telefonda men sizga savol berdim. Uy xonadagi siz ana ha yuqorida odam bor. Men ularga ega emasman dedingiz. Oradan necha kun, 2 kun o'tdimi ya shu kunimi yana bir telefonlashganimizda men uni uy qamog'idaligini bilmayman dedi. 2 oy o'tdi, zavqda hamma turibdi. Buni tanamasiz shu gapingizni? Keyinchi gapiraverman. Ya bu nima shu 2 oy tanamasiz? Bitta savol beraman. Siz men hech narsa olganim yo'q, qarab qo'y dedim. Meni ayblaysan deyapsiz, to'g'rimi? Paran olmasangiz, pul olmasangiz, o qarindoshingizni, o ayningizdan nimasi bor? Nima uchun mana falsifka hujjatlar nima uchun ish bor jarima qilyapsiz? Lekin bu 5 marta sud bo'lyapti. Mana 5 marta. Gapni eshitdim. Siz men 183-modda bilan Ma'muriy sudga olib borib, chaqalar jarima qilib sudga borib deb necha marta chaqiruv qog'ozlari berib bormadingiz, to'g'rimi? Borgan Namay turib, siz shoshmay turing. 3 marta nechta qo'rqmaysizmi? Ha? Necha marta qo'rqmaysizmi? Xudodan qo'rqaman. Bola chaqam bor. Men Xudodan qo'rqqanim uchun ana shu ishlarni. Men chiroqchi sudda o'tirib keldim-ku. Xudodan qo'rqqanim uchun gapni eshitdim. Chaqiruv qog'ozlarigacha berilgan. Sizga hay bor materialni ko'taradi ertaga. Materialni ko'targan chaqiruv qog'ozlari berilgan. Siz bormagansiz. Eshitib turing. Keyin siz borganingizda nechaqalar jarima bo'lgandan keyin chaqiruv qog'ozi kelgan sud o'tib ketgandan keyin qo'l qo'yganmisiz? gapni eshitdim. Gapni eshitdim. Chaqiruv qog'oziga qo'l qo'yganmisiz? Yo'q. Bo'ldi. Men ham ko'rmaganman. Gapni eshitdim. Xudo barkasini. ko'rganimiz yo'q. Xonada turib. Bizda chaqiruv qog'ozi kelyapti. Siz tushuntirib chiqarib bermaysiz. Bo'ldi. Chaqiruv qog'ozi. Shu narsalar kerak edi. Agar sog' bo'lasiz, rais bu. Bu narsani mahalla vazirligiga beraman, o'zlari xulosasini chiqarib oladi. Lekin aka sizdan uchastka ekansiz, men blogerman, otaga jo'rayapman. O'sha oldingi safar men chiqardim videoni. Lekin odamlarga siz bunaqa muomala qilishga bilmadim. Qanaqa haqlisiz tushunmadim lekin. Men kerak joylarga beraman, o'zlari xulosa chiqaradi. Tushunarli. Mana aka, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, salomat.